Napsingni 33 kere romantikani qoram o'ldirding, ochapat. U sen romantiking uchun senga tegib kuchukni qiynalayotgan bo'lsam, gazamga darmi hozir sen romantiking? Tez yeb bor, hali non yopishim kerak. Yana sen sirayma? Xudojon, bir urib tayta o'qib qo'ymasin-da, meni xotinim ham sizlashni o'rgansin. Omin, hech zamonda og'ishdan ham qizil jamo solama, Botirning xotinini qara, bizningdagi nili g'o'ylangan. Qo'li gul, jamo solsa jamo solgan bilinmaydi. Men ham qo'lim gul, qani? Ha, toza qo'lim gul, prezidentni yuvsang yuvganing bilinmaydi. Chuchchilar, zamdirektori. Oxirgi biletlar qopdi pulbek? Hincha kinasi ham bor ekanmi? Kursuqda bitta maymuncha ko'tar, maktabga ikkita sirtish kelibdi, demayapti? Aristokratlarning konsertiga bilet olaylik, deyapman. Yaqqa berdi, rasha. Hali ungacha bir hafta bor-ku. Muncha ichin kenga dasturni ham ishlatibdimmi kechkeladi, o'zi 2 kun bo'lsa bilet tugab qoladi. O'zi bingakchaday bo'lsa ham hukkizni kuchi bor, urushni qomir turishni. Chakki ham oldingmi? Ha. Yen maktabdagi muallimimiz-ku. Voy obijon, yaxshimisan? Opasi yaxshimisiz? Parvardacha yaxshimi? Yaxshi yuribdimi? Meni ki parvardacha. Voy olmasam, katta ko'ringaniga momaymi deb o'ylabman. Qalaysan yaxshimisan, tuzulmi? Momang deyveraman. Katta tanafsda ko'rjigoma, uydan ovqat olib keldim desa biqtirib tiqavurib biz. Bo'lsa bo'lmasa, yo kolachiga, yo ovqatga nimadir qo'shib yedirvergan-da menga. Evelchi sinfdoshlar sinfdosh Nasriddinov Ibrohimova kundaligingizni beringlar. Bugungi pohoyini 3. Nimaga 3 ustoz? Biz zo'r yedilar olyapmiz, nima 5 qo'ysangiz bo'lmaydi choragimizga. Shunda? Ay, hech kim lak bosmayapti-yu, yaxshi chiqmayotgan turdi. Qanday hech kim bo'lsa, ko'pchilik bosyapti, to'g'ri, bir xillar bosmayapti. Hozir tushuntirib qo'yaman, bosmayotganlarni bosib-da, ustoz 5 qo'ying. Qani ko'ramiz bo'lmasa. Do'stlar qaranglar. Shuna videoga kirdinglar, videoni ko'rdim, yoqdim sizlarga, sinfda 8 nazzama bo'ldi. Qaranglar. Likecha tirs, podpisachacha tirs. Bosib qo'yinglar, xudo xolos zo'r-zo'r videolar chiqam, choragimiz ham 5 chiqa. Ustozdan achchiq yo'qmi? 3 qo'yib qo'y agar. Davay, ket. Aka, opa, singil bosdingizmi? Like, podpisachacha. Aynanib ketasizlar. Ustoz, bo'ldi, 5 bu yog'i. Qani ko'ramiz. Attestatga qizil qilib berasiz bizlarga. Bo'ldi bo'lmasa. Kasbchangizdan aynanasiz. Bosimizdan.